nima dedi yaramas? Menimcha bu bir og'iz ham gapirmaydiganga o'xshaydi. Yangicharoq usul qo'llash kerak. Buni menga qo'yib ber. Buni gapirtirishni o'zim ham bilaman. O'zim aloqaga chiqaman, har telefon qilavermanglar. Gapirmaysanmi? Oxirgi imkoniyating. Gapirmayman. Aniq? Aniq. Unda o'zingdan ko'r. Gapir. Aslo gapirmayman. Gapirmayman. Gapir. Qachon gapirmayman, tushundingmi? Yaxshi. Gapir endi. Gapirmayman. Endi gapirarsan. Gapirmayman. Gapirmayman. Gapir. Qo'shing qo'rqinchli usulni qo'llaymiz shekilli endi. O'zingdan ko'rindi. Ha, bo'ldi. Nima qilganingiz bu? Gapirsam gapiraveraman. Oxirgacha boraman shekilli. Menga qara. Keyingi safar bittada gapirishni o'rganing, tushundingmi? Gapir. Nima bo'lyapti? 2 kundan keyin start. Aniqmi? Aniq 100%. 130 mingdan 200 minggacha jonli odam o'tkazib beramiz. Biznes jonli, ha? Nakrutka paketi jonli. Ey, yana bitta asosiy narsa. Sovg'aga nima qo'ygansan birinchi? Ayin, mana aytamayman. Ana bo'ldi. Aytmaysanmi? Bo'ldi, aytaman, aytaman. Bosh sovringa elektrokar yoki Starhouse'dan uy Toshkentdan bizami? Aniqmi? Har doim javob berib berganmiz. Uyigacha olib berganmiz. Tars-tars boshini. Nima qilish kerak uchun? Bo'ldi, homila mening nomerlarga telefon qilib, jonlarni bank o'zi joy to'lib bo'lgan. Hop, prostram, hurmatingiz, ikkinchida bo'lsa, qovoramiz. Keyingi safar gapirayotgan joyda gapirgin. O'zimdan gapirmoqchi emasdim, prosta sovuqda shamollab qolmang deb gapirdim. Menga do'q qilyapsan. Bo'ldi. Bu yog'ini o'zing hal qilarsan. Oy. Meni ham qo'shib qo'y.